Jahonga mashhur Forbes nashri Osiyo bo'yicha 30 yoshgacha bo'lgan umidli yoshlar ro'yxatini e'lon qildi. 30 under 30 ruknosida e'lon qilinuvchi bu ro'yxatdan o'zbekistonlik yoshlar o'rin olmagan. Qo'shni Qozog'istondan 4 nafar, Afg'onistondan 4 nafar va Qirg'izistondan 1 nafar yosh Forbes nashrining ushbu nufuzli ro'yxatidan joy olgan. Ro'yxatning san'at yo'nalishi bo'yicha saralangan yoshlar bilan hozir sizlarni tanishtirib o'tamiz. Abhinav Agrawal 26 yoshda, Hindistondan. Anahat jamg'armasi asoschisi. 2013 yilda Berkeley kollejini bitirgan Abhinav Hind folklor musiqasi merosini yozib olish uchun Anahat nodavlat tashkilotini tuzadi. Ovoz yozish leybli Hindiston bo'ylab hali quloqqa chalinmagan folklor ijod namunalarini qayd etib keladi va o'sha hududlarning madaniyati orqali iqtisodiy jozibadorlikni oshirishga xizmat qiladi. Shantanu Anand va Nandini Varma 26 yoshda. Hindistonda Airplane she'riyat harakati asoschilari. Asli huquqshunos bo'lgan bu 2 yosh Hindistonda she'riyat rivoji uchun 125 she'riyat to'garagini ochishga ulgurgan. Anahita Dondi 28 yoshda Hindistondan. Londondagi Cordon Blue Garden diplom kurslarini tamomlagach, Anahita Hindistonga qaytadi. Hindistonning umidli va taniqli restoratorlaridan biriga aylangan oshpaz New Delhi'dagi Soda Bottle Opener Wala restorani aksiyalariga ega. Gao Ludi 28 yoshda, Xitoydan. Rassomning asarlari Xitoyning 3 shahri, Pekin, Shanghai, Tianjindagi muzeylarda saqlanadi. Go Ijantian 27 yoshda, Xitoydan. London Moda kollejini bitirgan Go 2014 yilda Ijantian brendiga asos soldi. Dizayner brendi Xitoydagi 35 retailerlar bilan aloqa o'rnatgan. Shota Itoi 26 yoshda, Yaponiyadan. 2018 yilning noyabr oyida Shota Yaponiyadagi eng mashhur oshpazlar musobaqasi Red U35 g'olibiga aylandi va hozirda Taka Asia restoranining taniqli oshpazlaridan sanaladi. KK 26 yoshda, Xitoydan. Pechenyelar ishlab chiqaruvchi Akoko brendi asoschisi. Brend 2018 yil boshida byudjetini 7 million dollargacha ko'tarib olgan. San Hyun Kim 24 yoshda, Janubiy Koreyadan. Hanoi shahrida, ya'ni Vietnam poytaxtida o'z novvoyxona brendini ochgan. Yosh novvoyning Bread Factory brendi Vietnamlik yoshlarni ish bilan ta'minlab kelmoqda. Junpei Kamashita 25 yoshda, Yaponiyadan. Topcraft foto studiyasi asoschilaridan biri. O'z hobbisi ortidan 3 million dollarlik katta suratga olish brendiga ega bo'lib olgan. Percy Lau 29 yoshda, Gonkongdan. Dizayner Percy Lau 2013 yilda Gonkongda ko'zoynak brendiga asos solgan. Uning ko'zoynaklarini New York, Sydney va Pekindagi do'konlardan topsa bo'ladi. Cha Bon Lim 29 yoshda, Janubiy Koreyadan. Go Pizza brendi asoschisi. Kichik food truckdan boshlangan faoliyat hozirga kelib oyiga 500 ming dollar daromad keltiruvchi katta tarmoqqa aylangan. Sahil Naik 26 yoshda, Hindistondan. Goada o'sib ulg'aygan Naik haykaltaroshlik asarlarida siyosat, nasr, hayot falsafasini aks ettirishga harakat qiladi. Uning ijod namunalari Nyu-York va Londonda namoyish qilingan. Dastan Omuraliyev 29 yoshda, Qirg'izistondan. Omuraliyevning Eco Product Asia sharbat ishlab chiqaruvchi kompaniyasi 2022 yilga kelib mahalliy bozorning 50% qismini qamrab olishi kutilmoqda. Hyun Park 27 yoshda, Janubiy Koreyadan. Animatsiya va illyustratsiya ustasi bo'lgan Park Disney va Fox studiyalari bilan faoliyat olib boradi. Sharman Po 28 yoshda, Singapurdan. Ijtimoiy muammolarni fotosuratlarda aks ettiruvchi ijodkorning ishlari The New York Times sahifalarida bosilib chiqqan. Abhay Rangan 21 yoshda, Hindistondan. Goody Milk lakta mahsulotlar brendining asoschisi mamlakat bo'ylab minglab oilalarni oziq-ovqat bilan ta'minlaydi. Pong Charn Russell 28 yoshda, Tailanddan. Restorator Londonda olgan bilim va tajribasi evaziga 2019 yilda Terra tamaddixonalar konseptiga asos solgan. Palak Shah 27 yoshda, Hindistonda. Ekaya nomidagi zamonaviy sari brendi asoschilaridan biri. U Salvatore Ferragamo, Missoni brendlari bilan kollaboratsiya to'plamlarini yaratgan. Ishvaraj va Prabdhech Singh Bhatia 24 va 27 yoshda, Hindiston. 2016 yilda chanqoqbosdi ichimliklar brendiga asos solgan aka-ukalar 2018 yilda 20 million dollar miqdordagi savdo aylanmasiga ega bo'ldi. Sun Itian 27 yosh, Xitoydan. Uning asarlari Nyu-Yorkdagi Metropolitan Pavilioni, Macao San'at muzeyida va Berlindagi ko'rgazmalarda namoyish etib kelinadi. Florence Van Dijk 29 yoshda, Yangi Zelandiyadan.
Sisters brendi asoschisi, energetik ichimliklar ishlab chiqaruvchi kompaniyaning ayni vaqtdagi direktori. Wen Yang, 29 yoshda, Gongkongdan Nosh nomidagi oziq-ovqat yetkazib berish xizmati bosh boshqaruvchisi. Shohei Yasuda, 27 yoshda, Yaponiyadan. Kabi restorani asoschisi, Fransiya va Daniyada oshpazlik bo'yicha mahoratini oshirib, Osakaga qaytgan Shohei bugun Nordic Yapon uslubidagi oshxona taomlarini tayyorlaydi. Zhang Cipiao, 25 yoshda, Xitoydan. 1993-yilda rassomlar oilasida tug'ilgan Zhangning san'at asarlari hozirda Chicago va Los-Anjelesdagi kolleksiya yig'uvchilar tomonidan xarid qilinib kelinadi. Chou Sun, 29 yoshda, Xitoydan. Milan va Londondagi dizayn maktablarini tamomlagan Chou hozir Pronounce brendida erkaklar kiyimlari dizayneri bo'lib ishlaydi. Uning ishlari Milan, Shanghai, London shaharlaridagi moda haftaliklarida namoyish etiladi. Forbes ro'yxatining 30 under 30 ro'yxatlaridan turli sohalarda muvaffaqiyatga erishgan yoshlar o'rin olib keladi. Ushbu ro'yxatdan 2017-yildagina O'zbekistonlik moliya startapi direktori Dilmurod Rod Asqarov o'rin olgandi xolos.